Namangan viloyatida bunyodkorlik salohiyati shahar o'qishloqlarda yangi yo'l va ko'priklar qurish uning infratuzilmasini xalqaro andozalar darajasida rivojlantirish borasida amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlarda namoyon bo'lmoqda. Joriy yilda avtomobil yo'llari qo'mitasi va uning hududiy boshqarmasi tomonidan viloyatda umum foydalanuvdagi avtomobil yo'llarini qurish, ta'mirlash maqsadida maxsus dasturlar qabul qilingan. Muxbirimiz Mehroj Darxonov ushbu dasturlar doirasida amalga oshirilayotgan ishlar va aholiga yaratilayotgan qulaylik bilan tanışıp qaytdi. Bu yerde o'tgan yili, joriy yilda ana shu avtomobil yo'llari qo'mitasi tomonidan xalqaro va mahalliy ahamiyatdagi avtomobil yo'llarini qurish, rekonstruksiya qilish ishlari jadal sur'atlarda olib borildi va e'tiborli tomoni shundaki, bu yil mana shu Namangan viloyatida yo'l qurilish sohasida eng olis hududlarga alohida e'tibor qaratiladi. Namangan viloyati ulkan iqtisodiy salohiyati bilan mamlakatimiz taraqqiyotida alohida o'ringa ega. So'nggi yillarda viloyatning shahar va tumanlarga olib boruvchi yo'llar ravon bo'lib, eng ko'rkam va orasida go'zal shaharlardan biriga aylandi. Umumiy foydalanuvdagi avtomobil yo'llarini zamon talablari darajasida ta'mirlash ishlariga alohida e'tibor qaratilmoqda. Ushbu keng ko'lamli tadbirlarni amalga oshirishda manzilli investitsion va tegishli davlat dasturlari muhim ahamiyat kasb etmoqda. Ayni kunlarda Chortoq tumani hududidan o'tgan mazkur yo'lning 16-19 kilometr masofasida keng ko'lamli qurilish, ta'mirlash va obodonlashtirish ishlari olib borilmoqda. Yo'lning qatnov qismi 5 metr bo'lgan, suv qochirish tizimlari bo'lmagan. Ayni kunlarda umumiy qiymati 18 milliard bo'lgan ushbu obyektda suv o'tkazish quvurlari yangilanmoqda. Rekonstruksiya doirasida yo'lning eni 16 metrga kengaytirilib, suv qochirish tizimi o'rnatilgan. Bunda asosan rekonstruksiyaga qo'yildi bu yo'l. Rekonstruksiya ishlarimizda asosan latok o'rnatish, hozir jarayonlar mana o'zingizlar ko'rib turganday jarayonlar ketyapti. Latok o'rnatishda mana yangi texnologiyalar asosida ish boshlayapmiz. Birinchi zempolotno degan qismimiz bor. Zempolotnoni qotirib olib turib, undan keyin 10 santimetr shag'al solib, uni ham qotirib, keyin latokni solib, latokni o'rnatib, e'tibor berayotgan bo'lsangiz, birorta daraxtga tegmayapmiz, chunki bu daraxtlarni yetkazib olish o'zi juda murakkab ish. Ijodiy guruhimiz bilan yana bir yirik obyektda olib borilayotgan qurilish, ta'mirlash jarayonlarining guvohi bo'ldik. Mazkur tor er 214 Namangan Qozoqovul qishlog'i Kasonsoy shahri avtomobil yo'li ham tamomila yangicha qiyofa kasb etmoqda. Bundan 2-3 yillar avval bu yo'llarda transport vositalari tirband, harakat xavfsizligi qiyin holatda bo'lgan. Shu boisdan mutasaddilar qatnov qismida transport vositalarining erkin harakatini ta'minlashga alohida e'tibor qaratmoqda. Buning uchun avvalo yo'l qatlamining past joylari 1,5 metrga ko'tarilib, avvalgi 7 metr enini 17 metrga kengaytirdi. Loyihada yo'l qurilish jarayonlaridagi har bir element e'tiborga olingan. Xususan 33 metr oraliq masofaga tungi yoritish chiroqlari o'rnatilmoqda. Viloyatda bajarilgan ishlar samarasi o'laroq yo'l transport infratuzilmasi kundan kunga taraqqiy etib bormoqda. Bugun viloyatda faqatgina davlat ahamiyatidagi emas, balki olis tumanlarning ichki xo'jalik yo'llari ham tekis va ravon bo'lmoqda. Bu jarayonda avtomobil yo'llari hududiy boshqarmasi tomonidan asosiy e'tibor rivojlanishdan chetda qolgan eng og'ir hududlar tanlab olinib, ular maxsus dasturlar asosida obod va fayzli maskanga aylanmoqda. Pop tumanidagi tuproq ko'chalarga shag'al yotqizish jarayonlarini ham tasvirga oldik. Pop tumanidagi eng og'ir hududlardan bo'lgan Uyg'ursoy, Nurobod, Bunyodkor mahallalarining 40 kilometrdan ortiq ko'chalari shag'al va shibim bilan tekislandi. Yil yakunigacha bu ichki yo'llar bosqichma-bosqich asfalt yotqizilishi rejalashtirilgan. Mahallada oldin yo'llarda bu yo'llar yo'q edi. Mashinalar, bolalar yo'llarda yurolmasdi. Mana hozir mana prezidentimizga rahmat. Shunchalik mana ravon yo'llarni qilib berishdi. Mana bolalar bemalol yuradi, mashinalar yuribdi. Shuning uchun rahmat aytamiz. Bir so'z bilan aytganda, amalga oshirilayotgan bunyodkorlik ishlari aholi turmush darajasini yanada oshirish, tinchlik osoyishtalikni mustahkamlash bilan birga yurtimiz ravnaqini ta'minlashga xizmat qilmoqda.